Sochinga o'zingga o'xshagan qaysar. Unaqa emas. Sen qo'l uchida dazmonlayapsan. Yo'g'i. Menga qara. Tohir akang bugun ham ishdan olib ketadilarmi? Bilmadim. Nega so'rayapsan? Qo'yliqqa bormoqchi edim. Yo'l-yo'lakay tashab ketolmasmikan? Kesala so'rab ko'raman. O'ziyam, rosa istarali, kelishgan yigitdi. Qanday ilintirgansan? Nega menga shunaqala uchramaydi? Ishonasanmi, hammasi tasodifan bo'lgan. Bir ko'yishdan shoshib chiqib taksiga chiqdim. Yo'l bo'yi indamay ketdik. Tushayotganimda 100 ming pul berdim. Maydasi yo'q ekan. Mayli, keyingi safar berasiz dedi. Men ham xursand bo'lib uyga kirib ketdim. Yusuf kelganimni bilib, "Oyi, telefoningiz bir pas o'ynay" degandi. Xo'p deb bermoqchi bo'lsam, telefon sumkamda yo'q. Mashinada tushib qopti. Kech bo'lgani uchun mashina raqamiga ham qaramagandim. Qaysi uyda tushib qolganimni bilmay, uya mahallamiz rasa aylanibdi. Diyonatli taksi deganda. O'z ishdan kelayotgan bo'lganda. Qorong'ida ko'chada yurmasin deb to'xtabdi. Shunaqa qilib gaplashib ketdinglarmi? Yo'q. Bir kun oyim bilan kiyim do'koniga bordik. Qarasam, o'sha do'kon egasi ekan u bola. Yo'g'i, katta biznesmen degan. Ish qilib, shundan keyin bir ikki marta ko'rishdik. Taqdirni o'zi ro'para qildi sizlarni. Shunaqa. Ha. Iloyim, baxting ochilgani rost bo'lsin. O'zim ham ikkilanib turibman. Og'zi kuygan qatiqni ham puflab ichadi deydi-ku. To'g'ri. Senga syurprizim bor degandilar. Qiziq. Qanaqa syurpriz ekan? Qaysi biri Nargizasan? Assalomu alaykum. Menman. Tinchlikmi? Menga qara. Meni o'g'limdan zarorda yurgin. Bo'lmasa, hammani oldida sharmandani chiqaraman. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Tushunmadim? Meni o'g'limni aldab, tega olmoqchimisan? Ha, ahmoqingni boshqa ko'chadan izlaysan. O'zingizdan o'zingiz nimalar deyapsiz? Sen umuman aralashma. O'tir joyingda. Tovba. O'zingcha mana shu katalogda kirib olib ishlayapsan-da? Menga qara. Seni ham o'g'ling bor ekan. O'g'ling katta bo'lsa, juvon olib bergan bo'larmiding? Xullas, qadamingni o'ylab bos. Seni ham mana shu katalogingni ham yo'q qilish meni qo'limdan keladi. Tushundingmi? Dunyoda bitta qiz sen qolgan taqdiringda ham umuman o'g'limga kelin qilmasdim. Teng-tengi bilan. Tushunarlimi? Bo'ldi dugonajon, siqilma, o'tir. Qanday siqilmay? Yer bilan bitta qilib ketdik-ku. O'ylama, asabiylashishingga arzimaydi. O'zini kim deb o'ylaydi, hayronman. To'g'ri aytdi. Bekorga osmonlarda uchib yurgan ekanman. Unday dema. Yaxshi, hozir uyingga bor. O'zingga kelgach ishga chiqasan. Beri oyijon, o'zim olib kelardim. Chiqisi yo'q. Kecha sochib olib kelganlar juda yaxshi odamlar ekan. Ancha oldin ham kelishgandi. Shuncha joydan yana izlab kelishdi-ya.
Yigitam o'qimishli, og'ir bosqa o'xshaydi. Yosh sal katta emasmi? Yo'q. Bor yo'q 15 yosh. Menimcha undan kattaroq bo'lgani yaxshi. Ko'pni ko'rgan, mulohazali bo'ladi. Bir emas, ikkita bolasi ham bor ekanda, oyijon. Nima qipti? Nargizani ham bolasi bilan qabul qilaman deyapti-ku. Bilmasam, nima derkinlar? Siz Nargiza bilan o'zingiz gaplashib ko'rasizmi? Siz bilan juda yaqin sirdosh-ku? A? Mayli, aytib ko'raman. Lekin una masala kerak. Yana boshqa shaharda turishar ekan. Endi uzoqdami, yaqindami, baxtli yashasa bo'ldi-yu. Yaqinga tegib nima bo'ldi? Yonimizdagi qo'shnilarimizni qanaqa ekanligini bilmay yurgan ekanmiz. Qaynonalari rostdan shunaqa yomonmikan? Yaxshi bo'lganida Guldek bolani yetim qilarmidi? Yangi kelini bilan ham chiqisha olmayotgan ekan deb eshitdim. Mana ko'rasiz, bunisini ham hali itday haydab yuborsa kerak. Aslida fe'li yomon uni. Mayli. Hayotni o'zi ko'rsatadi. Oyim sovchilikda qaytgan bo'lsa kerak. Nargizaning uydagilar nima deyishdi ekan? Telefon qilaychi. Kutilmagan sovg'a ham yoqdimikan? Allo. Tushunmadim. Qizil bosib qo'ydimi? Oldida odam bormikan? Allo, Nargiz? Nima? Bu qanaqa muomala? Men umuman bezovta qilmayman. Tushunmadim. Allo, Nargiz? Jin nima bu? Nimaga o'chirib qo'yadi? Ko'rdik, yuborgan surprizingizni. Men ahmoq nimalarni xayol surib yuribman-a? Hech zamonda bolali ayolga uylanarmidi? Esingni yig' Nargiz. U sen bilan shunchaki vaqt o'tkazish uchun gaplashgan. Sen hech kimga kerak emassan. Kerak emassan. Nargiza, yaxshimisiz? Nima bo'ldi sizga? Iltimos, hozir mendan hech narsa so'ramang. Yaxshi. Buni ichib oling, sal o'zingizga kelasiz. Rahmat. Nimadandir siqilayotganga o'xshaysiz. Aytsiz, biroz yengil tortarmidingiz? Keniya. Har bir ayol baxtli bo'lishga haqli, to'g'rimi? To'g'ri. Yaqinda bir yigit bilan tanishgandim. Gap so'zlari joyida, yaxshi yigit. Avvaliga shunchaki do'st sifatida gaplashdik. Keyin niyati jiddiyligini, menga uylanmoqchiligini aytib qoldi. Men unga boshidayoq oilam buzilganini, farzandi borligini aytdim. Meni bolam bor desam, nima qipti? Men seni bolang bilan qabul qilaman dedi. Ishonasizmi bugun? O'sha yigitning onasi kelib, ishxonamda janjal qilib ketdi. Voy. Yomon bo'pti-ku. Onasi qarshi ekanmi? Bilmadim. Uydagilar bilan gaplashib sovchi jo'nataman degandi. Men hali beri yubormasa kerak deb jiddiy qaramagandim.
onasi shunaqangi yomon gaplar bilan haqorat qildiki, go'yoki men o'g'lini boshini aylantirib yurganmishman. O'zi-ku menga uylanaman deb turgan. Xafa bo'lmang. Hammasi yaxshilikka. Balki shunaqa bo'lish kerak bo'lgandir. Onasi norozi bo'lsa nima qiladi men bilan gaplashib? Bekorga umid berib. Endigina hayotim yaxshi bo'ldi. Hech bo'lmasa ikkinchi turmushimdan baxt topaman deganimda hammasi rasvo bo'ldi. Voy opa, shunaqangi bopladim. Ha, ko'rsangiz, hammani oldida sharmadas chiqdi o'zi ham. Qaytib o'g'lim bilan gaplashmaydigan bo'ldi. Bekor unaq qilsan-da, singlim. Voy. Nega? Ha, odamlar bilsin qanaqaligini. Sen bilasanmi uni qanaqaligini? Voy. Ha, juda yaxshi bilaman-da, opa. Eri bilan ajrashgan ekan. Yetmagandek, yonida o'g'li ham bor ekan. Xo'p, qizini qanaqaligichi? Balki yaxshi qizdir, singlim. Opa. Biram gapirasiz-ey. Yaxshi bo'lganda, eridan ajrasharmidi? Baribir hammani yonida izza qilib yomon qipsan-da. Birovni ko'yinini og'ritish yomon. Uylanmagan yigitga osilishi yaxshimi? O'g'ling bilan gaplashdingmi? Balki qizda ko'ngli bordir. Nimani so'rayman? O'g'limni ko'ngli-pungli bilan umuman ishim yo'q. Men aytgan qizga uylanadi, tamom va salom, opa. Keyin gaplashamiz, bo'pti. Oyi. Ha. Nimaga sovchilikka bormadingiz? Borgim kelmadi. Ha, ertalab boshqacha gaplashgandik-ku. Nimaga aynib qoldingiz? Chunki u qiz seni tenging emas. Men o'g'limga er ko'rgan xotin olib bermayman. Men uni yaxshi ko'raman. Vaqt kelib unutasan. Meni shunday deb o'ylagandim. Adashgan ekanman. Hoy bola. Men seni o'ylaganim uchun ham shunday qilyapman. Senga gapirayapman. Ahmoq. Yaxshimisan qizim? Bugun ishdan vaqtli kelibsan? Hammasi yaxshi, oyi. Biroz charchadim shekilli. Ha, unda damingni ola qol. Feruza qizim? Labbi, oyijon. Tushlikka bugun mastava pishira qoling. Xo'p bo'ladi. Achchiqqina qilib. Sal turib do'kondan qatiq olib kelaman. Qozonga ovqatni solib, qatiqni ham olib kelib qo'ydim. Yarim soatlarda pishadi. Rahmat bolam, umringizdan baraka toping. Og'zimdan chiqmasdan anglab olasiz. Tarbiya bergan ota-onangizga rahmat. Keniga qarash yuboraymi? Yo'g'e, salat tayyorlasam bo'ldi. Ovqat pishganda chaqiraman, xo'p? Xo'p, keniga. Baraka toping, qizim. Xo'p, ajon. Qizim, bo'pti bo'lmasam, birpas dam olgin. Keyin sal turib chiqarsan, xo'p? Xo'p, oyi. Sovchilikka bordilam deb o'ylasam, uyda bemalol o'tirishlarini qarang. Lekin Nargizaga ularni borishlarini aytmagandim-ku. Yoki boshqasini topib oldimikan?
Kotar kim ekan? Keyin gaplashaman hojon. Telefonni ko'tar. Bo'lmasa yoningga boraman. Yo'q, kelmang. Kim bilan yozishyapsan? Hech kim. Bugun juda ham boshqachasan-a, qizim? Unaqa emas, oyi. Nimadir darding bo'lsa gapir, ichingga yutib yuravermasdan. Gapir mundoq. Hammasi yaxshi dedim-ku. Hech ham unaqaga o'xshamayapti. Oyjon, ahamiyat bermang. Siz o'ylab siqilishingizga arzimaydi. Yoqimli ishtaha. Hey qiz, hey! Bu nima qiliq, hey qiz! Oyjon, xafa bo'lmang. Hozir umuman gaplashadigan ahvolda emaslar. Hech bo'lmasa siz tushuntiring mundoq. Nima bo'lyapti o'zi bunga? A? Haliki. Ha, bolam. Kech bo'lganda qayerga ketyapsan? Uni yoniga. Esening erga tekkan juvonni nima qilasan? Menam uylanib, ajrashganim esingizda bo'lsa kerak, oyi. Biroq ham yashamasdan ajrashgan xotiningni aytyapsanmi? Nima farqi bor, oyi? Voy, ahmoq. Men senga boshqasini olib bermoqchiman. Menga Nargizadan boshqasi kerak emas. Voy, dod! Voy, dod! Bu xotin o'g'limni o'qitib olgan. Endi nima qilaman-a? Xormen kedeyi. Keling. Charchamadingizmi? Yusufjon uxladimi? Ha, zo'r uxlatdim. Ha. Keling, unda muzqaymoq yeymiz. Yusufjonni tomog'i og'rimasin deb bekitib qo'ygandim. Hozir. Voy. Voy, kech bo'lganda kim bunaqa baland musiqa qo'yib qo'ydi? Menimcha kimdir tug'ilgan kun qilyapti. Yoki romantikami? Kedeyi, yuring chiqib qaraylik. Yusufjon uyg'onib qolmasin, arang uxlatgandim. Muzqaymoq yemaymizmi? Qaraylik, keyin yeymiz. Xo'p. Boring, gaplashib oling. Siz ham qachon boshqa kenaylarga o'xshab uyga kirdingiz? Xohlasangiz gaplashib oling. Xohlasangiz uyga kiring. Men ketdim. Nimaga keldingiz? Seni ko'rganim. Keting. Nega birdan o'zgarib qolding? Telefon qilsam ko'tarmaysan. Biz baribir birga bo'la olmaymiz. Yo'lni boshida hammasini to'xtataylik. Men senda voz kechmayman. Men sizni yaxshi ko'rmayman. Nima qilasa sevmagan odamga suykalib. Nima? Nima deyapsan? Eshitganingiz. Ko'zlarimga qarab, men sizni sevmayman degin. Qaytib bezovta qilmayman. Tohir aka. Nargiz, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Sen uchun hamma narsaga tayyorman.
menga turmushga chiqasanmi? Jinni bo'lib qopsiz. Buni iloji yo'q. Nimaga? Sababini ayt. Shunchaki xohlamayman. Menga ishon. Seni albatta baxtli qilaman. Bu sovg'a senga. Mendan xafa bo'lgan bo'lsang deb olib keldim. Sizga turmushga chiqishni xohlamayman. Nimaga tushunmaysiz? Keting. To'xta. Baribir senda voz kechmayman. Nargiza? Nargiza? Qizim? Nimaga yig'layapsan? Oyi. Nima bo'ldi, qizim? Oyi. Nega qiz bolaning hayoti faqat qiyinchiliklardan iborat? Nega mendan yashirding, qizim? Keney hammasini aytib berdi. Uyga sovchi jo'natgandan keyin aytmoqchi edim. Lekin bo'lmadi. Mayli, qizim. Vaqt o'tsin. Balkim hammasi iziga tushib ketar. Yo'q, oyi. Pishmaydigan savdo bu. Nega endi? Agar sen xohlasang, o'g'lingiz bilan... Yo'q, oyi. Hech qachon. Men o'g'limni tashlab hech qayerga ketmayman. Axir... Oyi, otasiz o'sayotgani balki yetar. Ona mehrini ham ko'rmasdan katta bo'lishini xohlamayman. Xo'p. Sen-chi, qizim? Sen ham baxtli bo'lib, oila qurib ketishga... Haqqing bor-ku. Mayli. Peshonamda borini ko'raman. Qizim. Nima bo'lyapti senga, bolam? Choyingni ich, nega ishga bormayapsan? Voy bolam, ey. Nimaga vaqtida ovqatingni yemaysan, a? Ozib-to'zib ketganingni qara, bolam. Burgaga achchiq qilibchi, ko'rpani kuydirmaydilar, bolam. Tavba qildim, tavba qildim. Kap-katta bolaya, arzimagan narsaga siqilib o'tirishingni qara, bolam. Arzimagan? Ha? To'g'ri. Sizni birovning hayoti qiziqtirmaydi. Bu nima degani? Men seni o'ylab, agar rostdan ham o'ylaganingizda, bunaqa qilmagan bo'lardingiz. Nima qilibman? Gapir, nima qilibman? Ha? Hali ishxonasiga borganimni aytibdi-da. Nima? Oyi, nimaga bordingiz? Haligi... Ayting! Men seni tinch qo'yishini so'radim. Gap yo'qda deng, qoyili. Mana endi bildim nimaga o'zgarib qolganini. Borib shantaj qilibsiz-da. Surishtirdim. Mahallasidan ham surishtirdim. Yaxshi qizmas ekan, bolam. Oyi, hali ko'chadagilarni gapiga kirib shunday qildingizmi? O'g'lim, atrofdagilar bilsa kerak kimligini. Ona, nega bunaqa qilasiz? Qo'yaver, bolam. Shu bahonada qutulding juvondan. Kim nima desa ham, men unga uylanaman. Tohir! Nargiza yaxshi qiz, oyi. Sen qayerdan bilasan? Har xil g'iybatchilarning gapiga ishonmang.
اگر کنونیده منه شونچه بولسنگ یا مالگی بولگنده آیز کلیب جنجه اخب گتیده منگه ایتکن بولارده و حالا که سیز حقیزه هیچ نرسه دیماده مایله مایله دیمک منی گپمگه کرمیسن قرار این قطعی شونده ایم مایله شو قزگه اویل نقل فقط نما فقط بالسنه تشرب کسر نما بولده آنو یو بب کتده ما یوک رقمو نوزگردردم بالا بیچارانه یمان قینه دینده ویدگیلاره ناراض بگندن که من گپلاشیب نما قلمان این یمانه باشقه گی اولندرب قویش سچه نما من آراسه تقب کتم اما اوندن گوره تینج کنی یشه گنم یخشم اسما سن ارنین ده بگنم ده قلدن چکرم استم قنیه دشونقه بای وچی گیتم بسه جان دردم منگه بایلگینه قزقه یوک ادشه سن پول همه نرسه دیگنه ارتا من اولارنه بایلگی اوچون یخش کرمادم شانه سمم باز بر نرسه لرنه سوز بلا ایفاده لبا میده انا تاخرین کلده یخش مسلر Yana nimaga keldingiz? Aytgandim-ku hammasi tugadi deb. Oyim to'yimizga rozi bo'ldilar. Nima? Qanday qilib? Aytgandim-ku oxirgacha kurashaman deb. Ixchamgina to'y qilib, sayohatga chiqib ketamiz. Sen bilan dunyo kezishni xohlayman. To'ydan keyin ishlashing shart emas. To'xtay. Oyis. Qanday rozi bo'ldilar? ular ham ona farzandini baxtini ko'rishni xohlaydi. O'g'limchi, uni Nargiza, jonim, qara, hamma bizday o'ylamaydi. Ko'p emas, vaqtinchalik. O'g'ling uyidagilar bilan turib tursin, to'ydan keyin albatta topib ketamiz. Nargiza, faqat meni to'g'ri tushungin. To'ydan keyin albatta topib ketamiz, xo'p? Bo'ldi. Nima demoqchiligingiz yaxshi tushundim. Shoshma. Meni qaytib bezovta qilmang. Ha. Men erim bilan yarashdim. Nima? Sog' bo'ling. Ey, bu gap qayerdan chiqdi? Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Men o'g'limsiz qanday yashayman, o'rtoq? U meni jonim, yuragimning bir parchasi bo'lsa. Akenchalik olib kelamiz dedi-ku. Ko'ngil uchun shunaqa dedi. Ularning niyatini bilib turibman-ku. To'g'risi, hamma ham birovning bolasini o'zinikiday qabul qila olmaydi. Shuni bilganim uchun ham ikkinchi marta oila qurishni xohlamadim. Lekin qachongacha yolg'iz yurmoqchisan? O'g'lingga ham katta bo'lib o'z yo'lini topib ketar. Shunda nima qilasan? Kimga suyanasan? Bilmadim. O'ylab ko'r. Yusufga onang sendan ham yaxshi qaraydi. Hech kim o'z onasichalik bo'la olmaydi baribir. Baxtingni boy berma, deyapman-da dugonajon. Nima bo'lsa bo'lar. Bekor yolg'on gapirding lekin. Ko'rding-ku, nima desam ham ko'nmadi. Boshqa ilojim qolmadi. Eringdan xabar bormi o'zi? O'zidan 10 yosh kichkina qizga uylanibdi deb eshitdim. Ajrim qog'ozini chiqishini kutib turgan ekanda.
Shunaqa. Eng qizig'ini aytaymi senga? U qiz meni dugonamning singlisi bo'ladi. Voy, qanaqasiga? Men ham shunga hayronman. Ering undo, ering mundo deb menga yomonlab yurardi. Xafa bo'lmagin u, dugonangam odam podammas ekan. Shuncha dardni qanday ko'tarib yurganingga hayronman. Ko'ngil kuyaverib o'rganib qolarkan. O'ylama, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bir kuni shunaqa zo'r bo'lib ketasan, hamma afsuslanib qoladi. Hamma narsaga yaxshi niyat qilish kerak, bolam. Mana bu suratlarni ko'rib chiq. Mana. Tanla. Ana. Mana bunisini qara. Qani, bolam? Qaysi biri? Tanla. Tanla. Voy. Voy, menga ham shu qiz yoqqan edi, bolam, qara. Xolang topib bergan edi. Rosa yaxshi qiz ekan. Endi 18 ga kirgan. Biri ham chiroyli, biri ham chiroyli. Asosiysi, telefon ishlatmas ekan. To'yni tezroq o'tkazish kerak. Ha? Har kuni ertalab tur, hovli supur. Voy, hali belim og'riydi, hali oyog'im og'riydi, bolam. Kelin tushirmasak bo'lmaydi, bolam. Aniq shu qiz yoqdimi? Ey, to'ydan keyin oyijon, siz topgan kelin deb tashlab qo'ysang nima qilaman? Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Hay bola. Hay, ay yashaydigan sen-ku? To'xta dedim. A, xohlasang gaplash, uchrashuvga chiq. Kerak emas. A? Kerak emas. Voy, tavba qildim. Men shunchalar oson unutdingman. Ha, nima bo'ldi? Tohir akani mashinasini ko'rgandek bo'ldim. Yo'g'i, balki seni ko'rishga kelgandir. Bilmadim. Shuncha gapdan keyin yuzimga ham qaramasa kerak. Nargiz. Hmm. Agar qaytib kelib, men sendan voz kechmadim, menga turmushga chiq desa, nima degan bo'larding? Unaqasi faqat kinolarda bo'ladi-ku. Bolalik ayolni boshi ko'radimi? Nima qildi? Bu taqdir? Yo'q. Teng-tengi bilan deydi-ku o'rta. Men ularni faqat baxtli bo'lishini xohlayman. Senichi, seni ham baxtli bo'lishga haqqing bor-ku? Men shundoq ham baxtliman. O'g'lim, qorni ochmadimi? Ochdi.
Seni zo'r joyga olib boraman, ketdik. Hozir shu yerda turib turgin, ketib qolma, xo'p? Xo'p. Men pul yechib olay. Hozir. Yusuf? Yusuf! Qayoqqa ketdi bu bola? Yusuf! Ha, bo'lajak kelinimga shunaqangi narsalar ko'rib qo'ydim. Ha? A, bitta ko'ylak 1 milliondan oshdi, opa. Singilim, u qiz bo'lmaydi. A? Tushunmadim. U qizni yaxshi ko'rgan yigiti bor ekan. Ha? Qanaqasiga? Hech kim bilan gaplashmagan. Yaxshi qiz degandingiz-ku? Qayerdan bilibman singlim? Sen bilan sovchilikka borib kelgandan keyin u bola qizni mahallasiga borib, agar erga tegsang o'ldiraman deb shantaj qildi. Voy tovba. Jin nima bular? Bilmadim. Odam molasi ichida bo'ladi deb shunga yetishsa kerak singlim. Ko'rinishidan yaxshi qizga o'xshagan edi. Endi nima qilaman? Men shunchalik tayyorgarlik ko'rib qo'ygan bo'lsam. Haligi qimmat to'yxonalarni gaplashib qo'ygan bo'lsam, taklifnomalarni tarqatib qo'ygan bo'lsam. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. A, Tohirga qana qilib tushuntiraman? O'zi zo'rg'i ko'ndirgan bo'lsam, opa. Senim, o'g'lingni yaxshi ko'rgan qizi bor edi-ku, shunikiga borib kelamizmi? Bo'lmaydi. Ajrashgan. Voy, qiziq gapirasan-a. Nima qildi Tohir ham uylanib ajrashgan-ku? Tohir ajrashgan bo'lsa nima bo'pti? Erkak kishigacha bu bilinmaydi. A, uni bolasi bor-ku. A, xo'p, bolasi bo'lsa nima qildi? Nima xo'p? Bir kamichi, endi birovni bolasiga otalik qilish qoluvdi. Bola asrab olayotganlar qancha? Bitta yetim bolani boshini silasa, buni nimasi yomon? Qo'ysangiz-chi, opa. Siz ham u tarafga o'tib oldingizmi? Men tinchlik tarafdoriman. O'g'ling u qizni bekorga tanlamagandir. Yaxshilab o'ylab ko'r. Nima qilishni o'zim bilaman, opa. Bo'pti. Kelib-kelib shundan ham maslahat so'raymanmi? Voy, men bularga ishonib to'y boshlabman-a. Uf. Sal bo'lmasa o'ynashi bor qizni kelin qilar ekanman. Xudo bir asradiya. Nima bo'lsa ham yaxshilikka bo'lsin. Oyimga boraman. Oyimni yo'qotib bo'ldim. Voy. Ha, bolajonim, nega yig'layapsan? Oyimni yo'qotib bo'ldim. Oyingga? Voy, shirin toymi. O'zim o'rgilay, yig'lama. Oyingni topamiz. Hozir oyingni topamiz. Voy. Shunaqangi chiroyli bolani oyis tashlab ketdim-a? Voy o'zim o'rgili, asal bola tutib ko'z tegmasin. Meni bolamga o'xshab, sochlaring ham chiroyli ekan, a? Meni ham o'g'limchi, kichkinalik payti senga o'xshab bozorda yo'qolib qolgan. Yaxshi odamlarchi, uni topib, olib kelib berishgan. Ha? Sen charchadingmi? Suv ichasanmi? Ha, ichaman. Kompetchi. Oyim ruxsat bermaydilar. Voy. Voy, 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 ey. Ha, agar shirinlik ko'p yesang-chi, tishlaring xurtlab to'kilib ketib qoladi. Yur bolam. Men sengacha suv olib beraman, shirinlik olib beraman. Oyingni ham topamiz, xo'p? Yuraqo.
qaysi birini olasan? Shunisimi? Shu yoqdimi? Ha. Sen bilan rosa chiqishib oldiga. Senichi uyimga olib ketaman. Men bilan ketasanmi? Yo'q. Oyimga boraman. Bo'pti. Hazillashdim, hazillashdim. Oyini albatta topamiz. Ha. Etni tirnoqdan ajratib bo'lmaydi degani shu ekanda. Voy, Yusuf. Oyijon. Voy, bolam. Qo'rqib ketdim-ku. Kechir, boshqa seni yolg'iz qoldirmayman, xo'p? Xo'p. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat sizga. Bolamni yo'qotib qo'ydim deb yuragim yorilib ketdi. Hech qisi yo'q. Bahonada biz Yusufjon bilan tanishib oldik-a? Yusufjon, men bilan ketasanmi desam, yo'q, oyimga boraman deydi. Boshqa unaqa qilmagin, xo'p bolam. Qo'rqib ketdim, seni yo'qotib qo'ydim deb. Rostdan ham yomon qizga o'xshamaydi. Buni qanaqaligini bilmasdan turib, xulosa chiqarib mana. Alo, oyi. Ha, bolam. Qayerdasiz? Ko'chada. Eshikni qulflab ketganingizni qarang. Voy. Aksiga olib keldim, ham ishxonada qopti. A, kelinim bilan gaplashib o'tirib, vaqt o'tganini bilmay qopmanda. Telefonni bering. Hazillashmang, oyi. Hazillashayotganim yo'q. Tezroq uyga keling. Kim deb so'ramaysanmi? Aytdim-u, sizga yoqsa bo'ldi deb. Mayli, o'zing bilasan. Ko'chada yuraverib charchab ketdim. Meni olib ketmaysanmi, bolam? Xo'p, qayerdasiz? Senga lakasiya tashib yuboraman. Xo'p, hozir. Oyimmi? Nargiza bilan gaplashib o'tiribdilarmi? Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Sizga aytsam, haligi Oyi? A. Bolam, biz Nargiza xon bilan juda yaqin bo'lib qoldik. Hatto fikrlashimiz ham bir xil ekan. Aytganday, oxirgi marta qaysi kitobni o'qiganman dedingiz? Ufq asarini o'qiganman. Ha. Said Ahmad meni ham eng yaxshi ko'rgan yozuvchim. Asarlari juda ham yoqadi. Ha, men ham juda yaxshi ko'raman. Oyi, umuman tushunmadim sizlarga. Sizlar qachon yarashishga ulgurdinglar? Voy bolam ey. A, biz Nargiza xon bilan qachon urushdik? Faqat bir-birimizni tushunmagan edik. Endi to'y qilamiz, a? To'g'rimi, Yusufjon? Voy shirinim o'zimmi? Endi uyga ketamiz, a? Ha. Endi sen bilan xiyobonlarga boramiz.